Farruh aka, o'zi Mabetco kompaniyasida qanaqangi yangi dorilar kelyapti? Mabetco kompaniyasida qanaqangi yangiliklar bor degan dehqon fermer akalarimiz va Mabetco kompaniyasining doimiy mijozlari uchun Mabetco kompaniyasining markaziy omborxonalariga hozirgi kunda yangi turdagi preparatlarimiz yetib keldi. Ushbu preparatlar haqida to'liqroq ma'lumotga ega bo'lishni xohlasangiz, videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ring va ushbu preparatlar to'g'risida to'liqroq ma'lumotlarga ega bo'ling. Keyingi preparatimiz Mobe Fullmax preparatining kuchaytirilgan varianti Mobe Fullmax Pro preparatidir. Mobe Fullmax Pro preparati o'simliklarga barg orqali berish uchun mo'ljallangan o'g'it bo'lib, suvda 100% eruvchan va barg orqali to'liq o'zlashtiriladi. Ushbu preparatimiz ham nafaqat kompaniyamizda, balki bozordagi shu tarkibli preparatlardan tarkibi yuqoriligi bilan ajralib turadi. Tarkibida 95% gacha fluid kislotalar mavjud bo'lib, ular ozuqa moddalarini o'zlashtirilishini yaxshilaydi, meva sifati va miqdorini oshirib beradi. Mobe Fullmax Pro preparati barcha turdagi qishloq xo'jaligi ekinlariga barg orqali berish uchun mo'ljallangan preparat bo'lib, atiga 1 gektar maydon uchun 0,5 kilogramdan 1 kilogramgacha berish mumkin va shu miqdorlarning o'zi ham preparatning yuqori samaradorligini sizga ko'rsatib bera oladi.